Allah. Ortak, Green Card neticeler çıktı. İşti mi? Hazır kovaramam. Dadası, bollarımızını koşumca ders gebermesek, tengdoşlardan orta kop ketadi. Oğlum, singlingni bollariga beshik to'y qilishimiz kerak. Xo'p. Amerika, Amerika. 5 yildan beri green card o'ynaysan. Biror marta omading chopmadi. Hey, peshonangni tuz bosgan shekil, ha? Ey o'rto, tinchgina krakashligingni qilsang bo'lmaydimi? Qo'l qovushtirib o'tirmayman. Boshqa yo'lini topaman. Qanday qilib? Meksika orqali Amerikaga ketaman. O'zbekistondan Istanbulga, Istanbuldan Yevropaga, Yevropadan Lotin Amerikasi orqali Amerikaga ketaman. Amerikada mumaygina pul topaman. 2 oyda qarzlardan ham, muammolardan ham qutulaman. Bu juda oson. Yo'q. Hammasi siz o'ylaganchalik oson emas. Uy joyni sotib, mol-mulkni sotib, yo'l xarajatlarini to'pladingiz ham deylik. Ana endi sizning soddaligingiz va chorasizligingiz ustidan non yeyishga o'rganib qolgan firibgarlarning to'riga ilinishingiz hech gap emas. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Uyni sotaman. Bir muddat oyingni uyda yashab turasizlar. Amerikaga borgach sizlarni ham chaqirib olaman. Hatto boshlang'ich ingliz tilini bilmasdan turib, shu zayil noqonuniy yo'llar bilan molini, jonini tikib, oilasi va hayotini xatarli tavakkallar orasida qoldirib, yo'lga otlangan va otlanayotgan yurtdoshlarimiz talaygina. Ammo maqsadiga yetganlar, ya'ni Amerika hududiga sog'-salomat yetib borganlar deyarli mavjud emas. Bir necha mamlakatlar orqali Lotin Amerikasigacha yetib bordingiz ham deylik. Endi yashirin. Jinoyatchilar makon qurgan yo'llardan, timsohlar bor daryolardan, qo'lbola qayiqlarda hamda zaharli ilonlar to'la o'rmonlardan piyoda Amerika chegarasi tomon borishga majbur bo'lasiz. Haqiqiy xorliklar endi boshlanadi. Kimlardir sog'ligidan, kimlardir molidan va yana kimlardir jonidan ayriladi. Shuni yodda tutingki, chegarani noqonuniy buzib o'tish jinoyat hisoblanadi. Agarda siz ijtimoiy tarmoqlarda Yevropa va Lotin Amerikasi orqali AQShga borish haqidagi e'lonlarni ko'rsangiz, bu haqda Ichki ishlar vazirligi yoki AQShning O'zbekistondagi elchixonasiga xabar bering.
Shuni bilingki, yaxshi hayotni to'g'ri yo'llar bilan ham qurish mumkin.